Assalomu alaykum aziz dindoshlar. Tajvid darslarimizning 2-darsiga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda cho'zib o'qish degan mavzu o'tamiz. Ya'niki arab tilida 3 ta harf cho'zib o'qiladi. Bular alif, vav va ya harflari hisoblanadi. Demak, arab tilida 3 ta harf bor ekan, ular so'zda keladigan bo'lsa, ayrim qoidalar bilan kelsa, albatta ular cho'zib o'qilar ekan. Demak, cho'ziq harflar 3 ta hisoblanar ekan. Siz buni yaxshi bilasiz. Alif bu vav va ya harflar. Men tagiga o'qilishlarini yozib qo'ydim. Endilikda shu cho'zib o'qiladigan harflarning qoidalari bor o'zi. Shu paytda kelganda, masalan, alif cho'zib o'qiladi. Yana qandaydir qoida bilan kelsa, vav va qandaydir qoida bilan kelsa, ya harflari cho'zib o'qiladi. Shu endi har birini hozir alifdan boshlab qachon cho'zib o'qilishini o'rganamiz. Birinchi bo'lib alifdan boshlaymiz. Birinchisi alif. Qarang, e'tibor bering. Masalan, bu so'zda bunday cho'pchani olib tashlab, alifni olib tashlamda buni nima deb o'qiymiz? Bunisini ba deb o'qiymiz, shunchaki, to'g'rimi? Lekin qarang endi. Qoida boshlandi. Alif so'zda kelib, mana bu alif. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, qarang, tepasida ham, pastda ham hech nima yo'q, to'g'rimi? Tepasida fatha, domma, sukun yoki pastda kasra yo'q. Shunaqa. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi fathalik bo'lsa, mana. Fathalik bo'lsa, bu cho'ziqqa aylanadi-da, keyin endi bu ba emasda, chunki buni o'zi ba-da. Alif qo'shilgani uchun hamda o'zi hech qanaqa belgi bo'lmasdan, undan oldingisi fathalik bo'lgani uchun endi bu ba deb o'qiladi. Endi ba emas, ba, ikkita harakat. Ani 2 marta cho'zasiz. Masalan, oddiy o'qisak ba deb o'qirdik, endi bu qo'shilgani uchun ba deb o'qiymiz. Endi bunisi ham shu mana. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi fathalik bo'lsa, bu ham cho'zib o'qiladi. Shunda za deb o'qiladi. Mana bu yerga yozib qo'ydim men. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanaqa belgi bo'lmasdan, mana haqiqatdan ham bu yerda ham o'zi hech qanaqa belgi yo'q. Faqat bu ba ga ulanyapti. Bunda za ga ulanmaganicha alohida kelyapti mana. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanaqa belgi bo'lmasdan, undan oldingi harf fathalik bo'lsa, mana dar haqiqat undan oldingisi fathalik mana. Bu ham fathalik. Fathalik bo'lsa cho'zib o'qiladi. Tushunli? Qoida shu. Yaxshi bilib olishingiz kerak. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi fathalik bo'lsa cho'zib o'qiladi. Shunda bu ba, ba deb o'qiladi. Lekin bu alif masalan o'zi kelsa-da, bu kasralik yoki bu dommalik bo'lsa bo'lmaydi. Aynan shu qoida bo'lishi kerak. Alif so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi fathalik bo'lsa cho'zib o'qiladi. Shunda za deb o'qiladi. Bu alifning qoidasi edi. Keyingi harfimiz nima dedik? Vav harfi edi. Endi vavning qoidasini o'rganamiz. Qarang. Vav ham shu. O'zi qoidaning asosiy mazmuni mana o'zida hech qanaqa belgi bo'lmasligi kerak edi. Mana buni ham qarang. Vav so'zda kelib, mana vav so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, mana ustida na bir sukun bor, na bir fatha, na bir domma, na bir kasra bor. Hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingi harf dommalik bo'lsa, mana e'tibor bersangiz, undan oldingisi o'zi bilan o'rlashsan qarang. Bu ham 9 ga o'xshaydi, bu ham 9 ga o'xshaydi. Dommalik bo'lsa cho'zib o'qiladi, mana. Shunda buni olib tashlasak o'zi bu deb o'qilardi, hamda bu qoidaga nisbatan vav so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi dommalik bo'lsa cho'zib o'qiladi. Shunda bu b u, bu deb o'qiladi. Mana bunisiga e'tibor bersangiz, z u, zu deb o'qiladi. Mana bunda ham shu. Vav so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi dommalik bo'lsa cho'zib o'qiladi. Tushunarli bu qoida ham. Bu qoidalarning asosiy mazmuni bitta sekreti bor-da o'zi. Qarang. Arab tilida o'zi hech qaysi harf biror nimasiz kelmaydi-da. Masalan, bu b ga e'tibor bersangiz, ustida masalan u belgisi bor, to'g'rimi? Bunda u belgisi bor, bu yerda a belgisi bor. Qoida shu o'zi. Arab tilida o'zi har doim ustida yoki ostida nimadir bo'lishi kerak-da. Agar ostida yoki ustida nimadir bo'lmasa, bu qaysidir qoidaga ishora qilayotgan bo'ladi, tushunarli? Mana shunday qaraysiz vavga, ustida hech nima yo'q-ku. Undan oldingiga qaraysiz, ha, bu ustidagi nimalik? Ulig ekan. Demak, bu cho'zib o'qiladi. Chunki qoida bor edi. Vav so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, o'zi hech qanaqa belgi yo'q, undan oldingisi dommalik bo'lsa, mana dommalik haqiqatdan u cho'zib o'qiladi. Shunda bu b u, bu, z u, zu deb o'qiladi. Endi ya harfini cho'zib o'qilishini ko'ramiz. Ya harfi ham shu. Ya so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, dar haqiqat mana ya harfi so'zda kelyapti, o'zida hech qanaqa belgi yo'q, mana bunda ham. Hech qanaqa belgi bo'lmasa, undan oldingi harf kasralik bo'lsa, mana undan oldingi harf mana bu ba harfi kasra bilan kasralik degani kasra bilan kelsa degani. Mana b harfi kasra bilan kelsa, u cho'zib o'qiladi. Shunda bu b i, bi deb o'qiladi. Bunisi z i,
zi deb o'qiladi. Tushunarli? Yana asosiy qoidamizni aytib o'taman. Arab tilida hech qaysi harf harakatlarsiz kelmaydi. Ya'niki ustida yoki ostida nimadir bo'lish kerak edi. Agar u harakatlarsiz kelsa, qaysidir qoidaga ishora qiladi. Shuning uchun mana yaga qaraysiz, hech nima yo'q. Ha, demak undan oldingiz kasralik, demak bu cho'zib o'qiladi. Endi kitobdagi misollarni bir o'qib ko'ramiz. Hozir yana takrorlab o'taman, qarang. Umumiy takrorlash. Demak, mavzumiz cho'zib o'qish ekan, 3 ta harf cho'zib o'qilar ekan: alif, vav, ya harflar. Alifni, vavni, yani qoidalarini endi ko'rib o'tamiz. Qarang. Alif cho'zib o'qilishi uchun alif so'zda kelish kerak, hech qanaqa belgisi bo'lmasligi kerak ekan. Undan oldingiz fathalik bo'lsa cho'zib o'qilar ekan. Shunda ba, ba, za, za. Keyingisi vav harfi. Vav so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi donmalik bo'lsa, bu ham cho'zib o'qilar ekan. Shunda ba u, bu, z u, zu. Hamma harflarni kitobda o'qiymiz hozir. Keyingisi ya harfi. Ya harfi so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingisi kasralik bo'lsa, cho'zib o'qilar ekan. Shunda ba i, bi, z i, zi. Endi keling kitobdagi misollarni o'qib ko'raylik, shunda aniqroq bo'ladi. Kitobimizdagi so'zlarni o'qishni boshlaymiz. Eslatib o'taman, 48-betda. Xo'p, qarang, bu uchalasini o'qimay turamiz. Hozircha maktabdan boshlaymiz, qarang. Mana alif so'zda kelyapti, o'zida hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi nimalik? Fathalik. Demak bu ba, ba. Ya harfi so'zda kelyapti, o'zida hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi kasralik. Shunda ba i, bi. Vav harfi so'zda kelyapti, undan oldingisi donmalik bo'lgani uchun bu ham ba u, bu. Endi buni mana alif so'zda kelib, o'zida hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi fathalik. Shunda ta. Ya harfi so'zda kelyapti, o'zi hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi mana t harfi bu. T harfi kasralik. Shunda ti. Vav so'zda kelib, o'zi hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi nima? Donmalik. Shunda t u, tu. Davom etamiz. Mana alif so'zda kelib, o'zi hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi fathalik. Shunda fa. Ya harfi so'zda kelib, o'zi hech nima yo'q. Undan oldingisi kasralik. Shunda fi. Bu ham shu, mana vav harfi so'zda kelib, o'zi hech qanaqa belgi yo'q. Undan oldingisi nima? Donmalik. Shunda fu. Endi bunisi ja, ji. Menimcha qoidani tushunib oldingiz. Endi o'qib ketaveramiz. Ju, ha, hi, hu, xo, xi, xu, da, di, du. Mana e'tibor bering, bu yerda nega d ga qo'shilmayapti? Chunki biz dal harfini o'tganimizda aytganmiz. Daldan keyingi harf dalga qo'shilmaydi. Mana bunda ham qo'shilmayapti. Shunda da, di, du, va, zi, zu, ro. Qarang, bu ra o'qilmaydi, ro o'qiladi, bilasizmi? Lekin shu cho'zib o'qilaverasiz. Ro, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su, sha, shi, shu, so, si, su, do, di, du, to, ti, tu, va, vi, vu, a, i, u. g'o, g'i, g'u. Shu cho'zib o'qiysiz, ya'niki g'o, g'i, g'u emas, g'o, g'o, g'i, g'u, fa, fi. Mana qoida juda ham oson, mana shu o'rganib oldingiz. Fu, qo, qi, qu, ka, ki, ku. Bu hozircha turib turadi, keyinroq o'tib beraman. Bu l harfi, chunki o'zidan keyingi y harfiga ulangani uchun. Agar ulanmaganda edi, bu a bo'lardi, i bo'lardi. Agar bunaqasi bor ekan. Shunda li, lu, ma, mi, mu. Endi pastdagilarni o'qiymiz. Na, ni, nu. Bu yerda n harfi noodatiy yozilyapti. Nuqtachasi bo'lgandan nligini bilyapmiz. Bu pastdagi y. Shunda ni, nu, va, vi, vu. Mana qarang. Bularga juda ham e'tibor bering. Mana vav so'zda kelib, o'zida hech qanaqa belgi bo'lmasdan, undan oldingisi donmalik. Shuning uchun vu. Endi bunisi ha, hi, hu. Menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman.
Endi qarang. Biz hozir mana kitobda tepa qismidagi 48-betda tepa qismidagi so'zlarni o'qib bo'ldik. E'tibor bersangiz, tepada 3 tagina so'z qolib ketdi-da. Shuni ham boshda 3 ta so'zimiz qolib ketgandi, shuni ham o'qib ketamiz. Qarang. Bu so'zga e'tibor berasiz, mana qarang. Alifda ustimda to'lqincha bo'lsa, e'tibor bering. Faqatgina so'z boshida kelsa. Bu o'zi bitta katta mavzu, lekin so'z boshida, men boshida yozib qo'yaman. Faqatgina boshida. Tushunarli? Faqatgina so'zni boshida kelsa, o'rtasida emas. Faqatgina so'zni boshida kelsa, shu belgi a deb o'qiladi mana. Ikkita a ga teng bo'ladi, tushunarli? Bunisi endi mana ya harf so'zda kelib, undan oldingiz ilik bo'lsa, nima deb o'qilardi? Cho'zib o'qiladi. Bu ham buni. Bunisi bu yolg'iz holatdagida bu. Bunisi mana vav so'zda kelib, undan oldingisi dommalik bo'lsa, bu ham nima qilinadi? Cho'zib o'qiladi. Shunda bunisi u deb o'qiladi. Tushunarli? Mana boshdagilar o'zida mana u bu yo'q desa kombinatsiya holatda qarang. Ba, bi, bu. Menimcha tushundingiz deb o'ylayman. Mana narsalarni daftaringizga yozib qo'yasiz. E'tibor bering, juda ham muhim. Alif harfi so'zda kelib, ustida to'lqin bo'lsa, to'lqin e'tibor bering. To'lqin bo'lib, hamda faqatgina so'zni boshida kelsagina bu ikkita a o'qiladi. Tushunarli? Buni azon duosidagi bir duoda aynan mana shu narsa juda ham yaqqol ko'rilgan. Azon duosini bir ko'rsangiz, so'z boshida kelgan shu narsa o'shanda a deb o'qiladi. Ikkita harakat cho'ziladi. Tushunarli? So'z boshida kelsagina ikkita harakat cho'ziladi. So'z o'rtasida kelsa emas, uni alohida qoida keyin o'tamiz. Demak bu bular shu holatda kelaveradi. U menimcha endi qarang. Biz mana bu so'zlarni hammasini o'qib bo'ldik. Tepa qismini qayergacha o'qidik? Bu yoqqacha o'qidik. Buni ertaga o'tib beraman. Endi pastki qismiga qarang. Pastki qismi ham xuddi shu so'zlar, faqat qarang, bu yerda bir xil berilganda, masalan k harfi bo'lsa k, ki, ku edi. Masalan bir xil. 3 ta holatni bir xil bergan. Lekin pastda esa aralashtirib bergan. Mana qarang. Mana e'tibor bersangiz, bu, ti, na, tu, ya, tu aralash quralash bergan. Tepadagi bilan bir xil, pastdagilarni o'zingiz o'qib qo'yasiz. Xo'p, keyin uyga sifalar bo'limiga birinchi qiladigan ishingiz har doimgidek birinchi daftarda o'tgan leksiyamizni ko'chirib olasiz. Undan keyin mana buni ham leksiya sifatida o'tib berdim. Buni yozasiz. Keyin so'zlarni hammasini yozib chiqasiz. Pastdagi hamma so'zlarni o'qib bizga yana jo'natsangiz, har doimgidek tekshirib beramiz. Uyga sifalarda o'sha bot bor, bilasiz, o'sha botga jo'natasiz. Keyingi darsimiz yana 2 kundan keyin bo'ladi.